tozimxon aka mana hammada biznesida qanaqadir qoidalari prinsiplari bo'ladida o'zi umuman olganda biznes qilayotganda qanaqa prinsiplarga amal qilish kerak hop man o'ylayman o'zi eng birinchi musulmon odamni prinsipi halollik bo'lishi kerak birinchi prinsip bu halollik o'zimda olib qarasangiz mana biza yaponiyada amerikalarda o'qiyotganda biznes etika degan alohida fanlar bor mavzular bor ya'ni insonlarga biznesmenlarga qanaqa qilib to'g'ri ishlashni ya'ni aldamaslikni firibgarlik qilmaslik o'zini reputatsiyasi uchun yaxshi ishlash kerakligini o'rgatishadi vaholanki buni olib qarasangiz misol uchun bizani qadriyatlarimizda bor narsa bu уже uh, ya'ni ancha hadislarda qur'onni oyatlarda ko'p kelgan ya'ni man o'ylayman eng avvalambor agar biza halollikka e'tibor bersak biza dunyoviy tarafdan ham va oxiratimiz uchun ham bu savobli va uh, ishimizda biznesimizga rivoj beradigan o'sishiga omil bo'ladigan asosiy manba shu mana oddiy misol payg'ambar salayhi vasallam aytganlarki agar ikki odam oldi berdi qilayotgan bo'lsa va bu narsada misol uchun bir birini aldamasa ya'ni sotayotgan narsasini uh, plyuslarini ham minuslarini ham ochiq oydin aytsa bu ishda baraka bo'ladi deganlar lekin yolg'on aralashishi bilan bu ishdan baraka ko'tariladi degan shuning uchun man o'ylayman uh, ya'ni halollikni birinchi o'ringa qo'yib birovni haqqiga xiyonat qilmaslik biznesda yolg'on gapirmaslik ya'ni omonatga xiyonat qilmasdan ishlasak rostgo'y bo'lib xudo xohlasa bu biznesimizda o'sishga ham sabab bo'ladi va oxiratimiz uchun ham juda katta bir investitsiya bo'ladi deb o'ylayman